Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bu kechiga 5+ va MIUI 12. Kecha o'rnatish davomida uxlab qolman. Endi o'rnatib qo'ygan edim, yoqilish davomida uxlab qolman. O'sha vaqt obzor olmoqchi edim. Ayrim sabablarga ko'ra, ya'ni 5 minut yoqildi. 3-minutda uxlab qolman. Mana 12 urildi telefonimizga. Endi shuni obzor qilamiz. Qani ketdik. Bu telefonga MIUI 12 ni Nusratna degan versiyasini o'rnatdim. Ya'ni bitta hid Nusantara degan versiyasini o'rnatdim. Bu juda ham ko'p fishkalari bor. Buni cho'tki narsalari ko'pchilik yoqgan. 20.10.15 oxirgi betasi turibdi. Android 10 versiya. Mana bossa 10 chiqib kelyapti. Juda ham vse parametrga kirsa, ana Redmi 5+ ASU 3 GB 332 versiyasi ekan bu. Cerebrus degan yadro qo'yilgan, ya'ni custom yadro deyiladi. Bu o'yin uchun juda ham moslashgan. PUBG o'ynab ko'rdim. PUBG da qotmayapti. Hozir qanday grafik edi? Ana film degan edi. Keyin balans va grafikada oxirgidan bitta oldingisi turibdi-da. Ya'ni o'rtaga yetmayapti, lekin oxirgidan bitta oldingisi. Mana o'rtog'imda 5+ bor edi, bunda oxirgi turardi. Avtomatik, chunki ko'tarmaydi yaxshi versiyani. 12 hammaga tanish narsa. Bunda avtomatik ham necha megabayt ishlatganingizni ko'rsatib turibdi va bu yoqdan qo'shsangiz bo'ladi, necha soat telefon ishlatganini ko'rsatadi. Endi tez obzor qilib chiqamiz. Xo'sh, bezopasnostdan birinchi qilamiz. 12 ga o'xshatilgan mana batareyada anaqa bor, ultra rejim ko'rsatib turadi. Shunchani qo'shimcha funksiyalari bor. Bu yerdan chiqamiz. Mana Mahmud 12 dan shunda olingan. MIUI 12 dan Xitoy versiyasini. Men Xitoy versiyasini ishlataman. O'shanda xuddi shunaqa. Shunda settingsdan bu yerdan o'zgartirsa bo'ladi. Yana bitta zo'r narsani ko'rsataman sizlarga. Qarab turinglar, hozir chiqadi. OS yoqmabman hozir. Mana ham ko'rsanglar qimilyapti. Hozir ko'rsataman yana. Ana ham qimillab turibdi. Qimilgan aboyisi bor, o'zini yoqqanda o'rnatilgan bo'ladi o'ziga. Xo'sh, Antutu'ni ko'rsataman. MIUI 12 da yig'gan Antutu'si, ya'ni bunda o'zini proshkasi 90 ming yig'ar ekan. Men internetdan ko'rdim. 104 ming. 104 ming yig'di. Bu adashmasam shu A50 dan yaxshi. A50 110 mingmi yig'ardi. A50 ga yetib olgandi yanada. Eski telefon A50 darajasida yig'yapti desa bo'ladi. Galereya o'zgartirilgan dizayni o'sha 12 dagi qilingan. Men ishlatagan 12 dagi. O'shani nimalarni ko'rsatadi? Nastroykaga o'tamiz. Bu MIUI aytganimdek Nusantara MIUI anaqa o'ylab topgan, gamerskiy qilib chiqargan. Buni quruq Android versiyalari ham bor. Nusantaradan juda ham yoqadi. Men ishlatmaganman, lekin obzorlarni ko'rdim. Funksiyalari juda ham ko'p ekan. O'rnatib ko'rmoqchiman. Xo'sh, hammaga zo'r yoqagan funksiya bu always on bo'lsa kerak. Ko'pchiligiga yoqadi. O'sha funksiya bu telefonda avtomatik bor. Lekin Redmi 4X dagi emas, juda ham chiroyli ekan. Mana turibdi always on. Mana chiroyli dizaynli yozuvli qilsa bo'ladi, yozuvni o'zgartirsa bo'ladi, har xil rang qilsa bo'ladi, tuzilishi menga yoqagani, mana shu yoqadi juda ham. Keyin ma'mini ham yoqadi, vashi zo'r always onli. 12.5 ga bor mana bitta ustanovka qilish kerak temadan. O'sha Marskani skachat qo'ygan edim, Preminit. Always on yoqdi. Buni mana qilib qo'ysa bo'ladi. Ko'pchilik aytadi, IPS nima kerak bor deydi. To'g'ri, IPS ga kerak emas, lekin ya'ni sizga xabarlar kelsa, telefon vibratsiya berib yoki magnet yonib, ekran yongandan ko'ra shu yongani yaxshi. Shunga nastroyka qilib qo'ysa bo'ladi, отображать element deb. Yoki расписание anaqa bersangiz bo'ladi nimada. Vaqtli qilib qo'ysangiz bo'ladi. Nechadir soatdan nechadir soatgacha yoqib o'tiradi yoki 10 sekund. Ekranga 2 marta urganingizdan keyin 10 sekund davomida chiqib turadi, keyin o'chadi. Shu narsa ham yaxshi. Mana anaqa kelsa, animatsiyasi mana, ya'ni xabarlar kelsa shunaqa animatsiya beradi. Mana hozir ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, Mars aylanib turibdi. Bunga super aboyini qo'ysangiz, vashshe zo'r bo'ladi. Juda ham cho'tki bo'ladi.
Xo'sh, tekshirib ko'ramiz ham. Уведомление jo'natib. Hozir Telegramga men uстановка qilib olay bunga. Xo'sh, mana Telegram o'rnatdim. Hozir boshqa telefondan yozib ko'ramiz. Xo'sh. Nechida nomer? Plus yozdim. Xo'p, mana уведомление kelsa, mana Telegram chiqdi. Telegramdan yozdim. Xohlasanglar, anaqani o'zgartiramiz. Mana bu yerdan bosiladi. Настройки. Активный экран. Stilini o'zgartiramiz deb. Mana bunday qilsa ham bo'ladi. O'chirdik. Любой narsa yozdim. Mana animatsiya. Chiroyli narsa. Mana IPS ga kerak emas deyshadi, lekin shunaqa qilib ishlatsa bo'ladi. 10 sekunddan keyin o'chdi bo'ldi. Zaryad ketmaydi. Kelsa shunaqa yonib o'tiradi. Lekin bu Mars zo'r turadi super aboyi bilan. Shu yo'ldan chiqib ketamiz. Mana anaqa o'sha ko'rsatganimda Control Center nastroykaga kiramiz. Mana bu yerda yana qo'shimcha joyi bor. Bu yerda juda ham ko'p funksiyalar bor. Ya'ni straka soстояния tepani o'zgartirsa bo'ladi. Mana bu yerda razmerini, rangini, narsalarni, mana batareya ikonkasini o'zgartirsa bo'ladi. Eskicha MIUIdagi qilsa bo'ladi. Hozir mana o'zgardi. Sal qotish bo'ldi, chunki загрузка qolish kerak animatsiyani. Android qilib qo'yamiz yoki 4G o'rniga LTE ko'rsatgan. Skorost setini ko'rsatib turibdi mana. Yana bitta narsa bor, status bar. Ya'ni mana tepada turgan, mana bu tepada turgan narsani o'zgartirish. iOS qilsangiz, mana bunaqa iOScha bo'lib qoldi menimcha. Mana bu yerga o'tib qoldi narsalar. Endi Vivo qilsa, o'rta turibdi soat ko'ryapsizlarmi iOSda. Vivo qilsa yana joyiga qaytdi. Android qilsa, hozir yaqinlashtirib, Android qilsa yana o'sha Android bo'lib qoldi, o'rtada soat. Toza Androidlarda shunaqa bo'ladi. Qaytarib qo'yamiz, keling. Default. Juda ham ko'p anaqalari bor. Customizatsiyasi, ekranni qalin anaqasini ham o'zgartirsa bo'ladi nimada, plotnostini, ya'ni mana bilan o'zgartirsa bo'ladi. Shunaqa juda ham ko'p funksiyalari bor. Ko'rsatib o'tirmayman, juda ham ko'p, chunki aboyiga kirsam, mana ko'rsatgan boyi aboyim живой aboyida turibdi. Mana faqat anaqadan blokdan chiqazganda ishlaydi bo'ldi. Qolgan payt batareya yeb yotmaydi. Защита конфиденциальность. O'sha 12 da, ya'ni Xitoy mana ishlatgan Xitoy versiyasida shu narsalar bor, bu yerda ham bor ekan. Специальные возможности. Ko'rib turibsizlar, mana ускорение игр bor, Game Turbo. Yaxshi narsa ekan, PUBG o'ynab ko'rdim men. O'sha PUBG'ni sinab ko'ramiz ham telefonni. Qani ketdik bo'lmasa. Bunda PUBG kirib olsin chiqani. Bosh o'rnatish haqidagi videoimni joylayman bugun. Keyingi safar joylayman, hozir obzorni qo'yaman. O'rnata olasizlar 5+5 larga. O'rnatish xuddi shunaqa, faqat o'zini pрошивка, o'zini faylini topsanglar bo'ldi. Sevgan bo'lsanglar tezroq kiryapti PUBG ga, chunki tomon yadrosi gamerskiy qilingan bu yoqda. Уже kirib bo'ldi. PUBG o'ynaganlar bitta narsa aytaman, hozir nikim ko'rsataman, xohlasanglar друзья tashab qo'yinglar. Bir tushganda o'ynab borarmiz. Bu meni akkauntim emas, просто ko'rsatib ochdim. Ana bitta hozir nikim ko'rsataman sizlarga.
Mani mashnikim. Ulug'chik. Tarab qo'ysanglar o'ynaymiz. Ikkita narsani skachat qilmadim, hali kiyimsiz qilib ko'rsatyapti. Tibbiyotdan chiqamiz. Shu bo'lmasa boyga tushamiz. Mana PUBG deb o'ynayapmiz. Grafikani ko'rsatib o'taman sizlarga. Birinchi balans o'rta bu filmda turibdi. Mana shu grafikani berdi bizga. Eng qizig'i 60 fps da bemalol o'ynayapti. Qotmay. Juda ham zo'r. Playerni grafikani ko'rsanglar bo'ladi o'zingizlar. Endi videoda haroratli, lekin rost kasmida chiroyli yoqdi menga. Ja ultra bermasa ham, lekin bu telefonga bu grafika bo'ladi. Yana bittasini ko'rsatmoqchiman, ya'ni batareya animatsiyasi. O'zgartirsa bo'ladi bu yoqda. Mana. Mi 11 prezentatsiyasi shu anaqani ko'rsatishganida animatsiyani o'zi bu beta versiyada bor edi-ki, taski o'zgartirsa bo'ladi. Hozir nastroyga kiramiz. Ekran blokirovki va animatsiya zaryadki. Mana shu yerdan potok, valna qilsa bo'ladi. Valnani hozir ko'ramiz. Ko'rmagan edim. Mana mana qilsa bo'ladi. Bu Mi Mix Alpha'da bilsanglar shunaqa animatsiya beradi. Mana shu yengilliklar telefonda 12 o'rnatilganda keladi. Videomiz shu edi. Mi 12 Redmi 5 Plus'da ko'rdinglar o'zingizlar yangi narsalarni, juda ham ko'p. Oddiy 12 dan ko'ra ko'proq narsalar kelgan. Aytaman, qotishlar bo'lib turadi, chunki Mi 12 ni o'zi qiyinroq bilsanglar, animatsiyalar juda ham ko'p bo'lgani uchun sal protsessorga nagruska bo'ladi. O'shaning uchun qotishlar bo'ladi ozgincha. Lekin bunda umumiy jihatdan qarasa ishlashi zo'r. Men aytaman, o'zimning Note 8 Pro'imda ham bir xil paytlar bo'lgan. Mi 12 ni birinchi marta o'rnatganimda shu yozgacha, yozi iyun oyigacha bo'lgan, chunki mukammal bo'lmagangacha proshivka qotishlar ko'p bo'lgan. Animatsiyalar hozir ham ko'p. Lekin 12.5 da bizga o'sha aytganday animatsiyalar endi stabil bo'ladi, chunki oldin bitta yadroda ishlagan bo'lsa animatsiyalar endi o'shani 4 ta yadroga qilishadi. Ya'ni 4 ta yadromiz animatsiya uchun javob beradi. Bu degani telefon qotishlar kamayadi degani. Adashmasam 12.5 bu telefonga ham chiqadi, faqat ofitsial emas. Ya'ni xuddi o'sha aytganimdek programmistlar oladi 12.5 ni kodlashtirib chiqaradi va bu telefonga moslashtirib chiqazadi. O'shanda o'rnatib olsanglar bo'ladi. Silkalarni qoldiraman. Redmi 5 Plus uchun faqat u boshqa telefonlarga tushmaydi. Video orqali o'zingizga o'rnatib olsanglar bo'ladi yoki aytganimdek xizmatli pulli Toshkent Chilonzor 20-kvartalda turaman. Olib kelsanglar o'zim 12 yoki 12.5 chiqqan bo'lsa 12.5 o'rnataman. Redmi Note 4 ga 12.5 chiqibdi. Kecha ko'rdim. Yoki Android 10, 11, Android 9. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike.